Perfect. Assalomu alaykum avtoshaharliklar, sog'imisizlar, sog'omonmisizlar. Mana e'longa bir qiziqasizlar, o'rtoqlar ketib qolmanglar, ancha qiziqarli bo'ladi va qidiruvchilar jo'natib qo'yinglar, xudo xolasa. Changan 99 talik qo'shbonalisi kerakmi? Sotilyapti, og'alilar. Keyin budka kerakmi? Bu oddiy budka emas, bu ichida to'la, nima deydi, gaz suv sotadi ekan, budka ekan, anjomlari bilan sotib olaman deyaptilar. Keyin 5 etajli domni bilasizlarmi qayerdan? Birinchi etajdan. Tepaga chiq, dush deyilmaydi. Tayyor dom sotilyapti ekan o'rtoqlar. Qiziqib olaverasizlar o'rtoqlar. 3 xonali kvartira sotilyapti ekan. Boshlaymiz bir boshdan. O'tkizmaga ko'rasizlar, bir boshdan aytib ketaveramiz. Birinchi, nimadan boshlaymiz? Changandan boshlaymiz. Albatta, texnikaga qiziqadiganlar uchun. Changan 99 talik. Bu Andijonda turibdi, hammasi Andijonda bitta akadan hammasi sotilyapti. Changan 99 talik qush balon deb aytayaptilar. Yangi motor bosilgan, o'zini motordan bosilgan aka, rasxodi yo'q. Xullas, motorni yangisidan olib bosgan ekanlar, o'sha o'zini motordan. 100 ta gaz baloni va plus 80 talik, 180 ta jami temir gaz baloni bor. Yana benzinga ham yuradi, deyaptilar. 180 ta metanga 350 km yuradi aka, yukka qarab endi, deyaptilar. Dokumentida muammo yo'q mashinani. Kraskasi bor. Kelib ko'rib olish o'radi deyaptilar. Kraskasi yo'q emas, bor deb ma'lumot beryaptilar. Hop, albatta tekshirib olasizlar, bor o'rtoqlar. Hop, kuzov uzunligi 320, eni 170 shunaqa bo'lsa kerak dedilar. Yuk qancha oladi aka desam, endi 2 tonna yo 2,5 tonna oladi aka deb ma'lumot berdi. Tenti bor, dokumentiga urilgan tentlari ham. Manzil Andijon shahar. Mashina aka ishga tayyor, puliga 9000 kelishtirib beraman aka. Xudo xolasa oladiganlar telefon qilish o'rinsin, kelishamiz deyaptilar. Mana ovolilar sotilib ketmasdan, endi o'zlaridan mana navbatdagisi ko'p vaqtlangda olmaylik, aytib ketaveramiz. Budka bor ekan, sotiladigan 3 metr uzunligi. Hop. Eniga 2 metr, 3ga 2 ekan xullas. Hop. Gaz suv sotiladigan budka ekan bu. Nima anjomlari bilan sotaman ichida. O'sha nima ko'rgan bo'lsanglar, ashlarni sotaman. Dohorizda shunaqa biznes qilaman yoki budka qo'yaman, gaz suv sotaman deganlar bo'lsa, tayyor anjomlarim sotilyapti ekan. Xo'p, gaz konditsionerli gaz voda apparat ichidagini aytay. Sanab o'tyaptilar. Konditsionerli gaz voda apparat. Separator, o'sha suv quyib zapravka qilinadigan, o'sha 90 talik ekan. Keyin kolbasi 6 ta, deyaptilar. Kislorod baloni bor. Keyin ikkita o'sha sharbat bochkasi bor, o'sha o'rik sharbat deydiki, o'sha ikkita sharbat bochkasi bor. Uchotchiklar qo'yilgan budkaga, o'sha tayyor deyaptilar. Puliga 1800 kelishtirib beraman aka deyaptilar. Ular budkani o'zini olaman deganga ham alohida kelishaveramiz deyaptilar. Agar ichidagi apparatlari kerak menga xolos deganlarga ham kelishaveramiz deyaptilar. Общий budka ichidagi hamma apparatni 1800 kelishtirib beraman dollarga aytilyapti deb aytayaptilar. Xo'p, poli yog'ochdan qilingan. Xullas, butun turibdi deyaptilar. Oynagi ikki yonga ochiladigandan deb ma'lumot berdilar. Xo'p, endi o'rtoqlar kvartirani sizlarga tanishtirib ketaylik. Xo'p, 3 xonalik dom, 74 kvadrat ekan, umumiy 74 kvadrat 3 xonalik dom. Eng qizig'i o'sha 5 etajli domda 1-chi qavatida ekan. Kvartira yangi remont qilingan, hech kim yashamagan ekan hali. Endi ko'rib turibsiz rasmlarda holatlarini. Akfa rom MDF eshik, o'sha MDF va o'sha temir eshik o'rnatilgan deb ma'lumot berganlar. Isitish tizimi atablina qilingan, o'sha aqlli yangi kotelda qo'yilgan ekan. Jihozlari yo'q, ichida o'sha mebel tayyor, mana o'sha ana shu ko'rganlaringiz ichidagi gaz plita, mebel degan narsalar yo'q. Ana shu holatida deyaptilar. Kommunal to'lovlari 0-0 qilingan. Gaz, suv, svet, kanalizatsiya mavjud deyaptilar. Keyin oshxona, hammom, hammom ichida vanna va o'sha unitazi bor. Xullas, sharoitlar yaxshi, xudo xolosa aka, sotilyapti deb ma'lumot beryaptilar. Andijon viloyati bu Xo'jaobod tumanida turibdi. O'sha mashina bozori bor, yangi mashina bozori orqasidagi domlarda ekan. Uyni dokumenti joyida. Pulni realni oladiganlar bo'lsa, pulini men o'zim menga telefon qilishsin, men o'zim pulini aytib, tushuntirib, nima qilib kelishamiz deb ma'lumot beryaptilar. Xullas, uyni domda pulini kelishilgan holda nima qilamiz, telefon qilaverasizlar o'zlariga. Mana bir emas, ikkita telefon raqamlar.
tez telefon qilinglar, sotilib ketmasdan, menimcha mana zo'r, xudo xolasa. Menga yoqqani birinchi etajdan. Xullas shu. Agar sizlarda ham shunaqa sotiladigan mashinalar bo'lsa yoki texniki shunaqa uy joy nima bo'lsa ham, reklama qilmoqchi bo'lsanglar, tepadagi raqamda menga murojaat qilinglar. Ancha odam ishini bitiryapti, xudo hozir reklama qilib chiqarib beramiz. Ancha odam ishini bitiryapti, xudoga shukr. Mana xizmatimizdan foydalaninglar, YouTube ga reklama qilib beramiz. Telegram, WhatsApp bor tepadagi raqamlarda. Shu. O'rtoqlar, kimga changan kerak bo'lsa, changan mana 99 qo'shib olib qidirganlardan. Kimga o'sha budka kerak bo'lsa, mana ichida gazvoda apparatlari bilan va kimga kvartira, birinchi etajdan 3 xonali 74 kvadratlik o'sha gaz, svet, suv bilan jihozlangan kerak bo'lsa, mana telefon qilinglar, bemalol hamma joyga yaxshi xudo xolasa deyaptilar. Bu yog'ini albatta kelishaverasizlar. Menga rasmlarni tashlashgan, bergan ma'lumotlarni sizlarga yetkazyapman. Endi o'zingizlar bu yog'ini borib, ko'rib, tepasi tekshirib albatta xarid qilib olasizlar. Shu menga ruxsat berasizlar. Vaqtingizni olib qo'ydim. Uzr, ko'rishguncha.